Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Capsida Links. Bugungi videomizdan maqsad xohlasa open case qilamiz. Ultimate case'imiz ana banglatib tashlaymiz. Так что, let's go. Ko'ramiz bu yerda xohlasa nima deydi. Atak ko'rinishi yomon emas. Biza nima deydi? Botta revyashira. Mana shu krasavsani короче по-любому olishimiz kerak. Qaraylar. Ashi yarki. Old skill'lardan biri bo'lgan. Ну, kimam yomon emas. Погнали. Let's go. Ko'ramiz. Beradimi yo'mi bitta birinchi o'ntaligimizda. Nifiga, ничего, короче, tushmayapti. Ko'ramiz. Dalish bo'lish ko'ramiz. Ikkinchi aylantirishimizda ham hech narsa yo'q, faqat nima deydi, mana bu battle uchun bitva popularnost uchun juda ham ko'p popularkalar beryapti. A tak buni qizig'i ham yo'q, ko'ramiz. Ochuramiz. Bu albatta menimcha garant. Garant. Ko'ramiz. De bermayapti hech narsa bu nima bu? Menimcha bu samotsvetlar по-любому garantsiz berish menimcha qiyin. Ko'ramiz. Auk. Auk kilchatlari ham такой лёгкий qilingan. U gap yo'q, suda. Matag ham yomon emas. Такой gulchalari bilan. Nima dedi, u ham bir kolleksiyada. Ramkalanib olamiz. Так, ketdik. Endi nima desam, chotda hech narsa bermayapti. Augda nima deydi, zapchaslarini berib yotibdi. Rukoyatka, jopka, mopka, magazin mana короче. Lekin popularniy вообще sipit, просто sipit borku. Faqat popularni beryapti. Samotsvet. Bu ham garant по-любому. Да. Garant. Hammasi garant. Ikkitagina bo'ldi. Endi ikkitagina. Что за жизнь, ey? Pub bersang-chi, kokteyl. Kokteyl ham yomon emas. Aytishadiki, короче, какой-то килчатли, туди-суди, халу, буни бронта битта. Стримерда, короче, ko'rganim yo'q. Что, nima deydi, molik bilan o'ldirganda, biron bir kilchat hali ko'rmadim. Ko'ramiz. O'zimiz sinab ko'ramiz. Ol olsa, dakansa, biron bir narsa bersa, dextan, qistir. Так. Chiz azizim, pabuk bersang-chi biron narsalardan, ey. Yopta. 6x. Endi bu zapchaslarni olgandan keyin audio ham albom olishga to'g'ri keladi menimcha. Yana bitta molik. Aha, yaxshi. Aylanar ekan, короче, yomon emas, 3-ta. Payaxali 10000 yusimiz qoldi. Hech narsa bo'lmadi. Ko'ramiz, 3-ta bor. Greviyashirani olamiz. Let's go. Come on, suda. Aha. Yaxshi. Ovaldi. Endi nima qilamiz? Так, admin qo'yamiz mana maydachani. 60 ta bor ekan, bitta bo'ladi. Samotsvetka. Suda. Дальше что будем делать? Будем делать дальше накрутка. Погнали. Berenda 10000 yusiga hech narsa bo'lmayapti. Hisobimizda 24000 bor edi, yana otamiz shekilli menimcha yusipusi. Вообще yetmaydi menimcha, chi bu. 3x rukoyatka, короче, какой-то вообще. Говнядина нахуй. Ой, сорян, короче. Просто хамас буни асаблар тарангligidan dedi-yu. Hech narsa bermayapti. Skip qorsang ekan, Dexton. Chim turka jonim. Samotsvet. Ну, блин, garant. Без garanta, короче, вообще самоцвета не даёт. Я не знаю, почему так.
Let's go. Ko'ramiz. Yaranimi bermaydimi? Materiallarni lekin bu maydachasini, kichkinachasini yomon beraveryapti, bor-ku. O'shandan ko'ra bular undan ko'ra deydimi? Butun-butunini bermaydimi? Bitta-bittalar. Bilaman, uzuvchalar yomon. Tiqilib ketdi, bor-ku. Kimga popularki kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu o'yinda ko'ruvchi nikimmi shunday urib topsanglar, har bitta podpischikka ko'ruvchi popularga berib yuboraman. Popularga easy ko'p. Lekin popularga sotmayman, palibomi. Shunday kirib popularni tashlab yuboring desanglar, qancha so'rasanglar tashlab yuboraman. Turik, u idealni. Yomon emas. Avukni menimcha olishimizga to'g'ri keladi. Endi 3 ta samolyotimiz bo'libdi, 40 000 ta. Mana maydachasidan bo'libdi. 40 000 ta. Gapirib oldimi? 40 000 ta. 40 ta. 40 000 ta bo'lganda kiyimigacha yechib olardim buni. Endi bilmadim, bu kiyimni o'zidan ola olamizmi yo'qmi? Bu yoq peshonadan. Hatto hech narsa tushmayapti. Mana 4 000 gina yuchimiz qoldi, lekin biron topdan narsa tushgan yo'q. Daje avukni o'zi ham tushgan yo'q. Avuk tushganda ham rozi bo'lardim. Tak. Hech narsa bo'lmayapti. Bilmasam. 5 ta samotsvet. Yo'lmayman, maydachalar yomon. 50 ta bo'libdi, uni ham bittaga almashtirsa bo'ladi. Bu ham garant. 50 ta, bu ham bitta bo'ladigan bo'lsa, общий 7 ta bo'lar ekan. Ko'ramiz. Qarochi bag'da bosh ishlatamiz endi, nima olish kerak, nima yo'q. U materialchik. Shuncha aylantirgan bo'lsak, endi bitta berdi-yo materialni. Yaxshi bermasak ham bitta. Material ko'p bermasak ham. Hech narsa bermayapti. Endi kamu kak. Nima deydi? Kimmidir, balkim akkaunt omadsizdir, neudachniy akkaunt deydi-yu. Lekin shu paytgacha qancha misol uchun 100 chiqargan bo'lsam, normalni open guest'da bo'lgan, chota bunisi какой-то bilmadim, короче. 164 ta nakrutka bo'libdi. Ko'ramiz, mana xuytani ham almashtiramiz. Так, let's go. 8 ta bo'libdi. Almashtirib tashlaymiz hammasini. Ko'ramiz. Так. Kiyimni olamiz. Hali bo'lmi? Yo, birinchi avukda olsam ekan. 100 uy tashiymiz, xudo xolisa ketdi. Mana 5100 uy bo'ldi. Dalish bo'lishi, короче, aylantiramiz. 8 ta menimcha yetmaydi. Bizaga nechta kerak edi? 8 ta, 6 ta bo'lsa, 6, 8, 11 ta bo'lish kerak ekan. Bizaga o'shanda 3 ta yetmayapti. Let's go. Короче, olmaganimiz shu qo'ymaymiz endi. Ko'ramiz shu 5100 uy ichida хотя бы аугдыма киемме берип калса қалганыга материалды шитрлатамыз. Ана материалды ярымы. Краска. ПП, короче, вообще ничего не сыпать, короче, пацаны. Угу. O, mana bitta bu ham garant, palibomi garant, a? Garant, bez garant, короче. Ни фига деди, бермаяпти. 2100 uyimiz qoldi, biror narsa berarmikan? Hech narsa. Hech narsa bergan yo'q. Bilmayman, bug bo'lib qolganmi, короче. Shu boshida bitta matakni berib xursand qilib qo'ydi, tamam. Lekin mana bu yerda 100 uyrani shitirlatib yotibdi. Soqqani qilyapti, короче, папк. Yaxshi, yomon emas. Mayli, bizga bo'laveradi, краска ham, ПП ham, material yarmi ham bo'laveradi, farqi yo'q. Lijbi bersa bo'ldi. Ko'ramiz, aylantiramiz. Lekin настроение, короче, настрой o'ldi. Biron topda narsa bermadi. Faqat almashtirish и всё. Обмен, короче. Обмен qo'yaveramiz, mayli. 9 ta 2 ta kerak ekan. По-моему, yetmaydi. Хотя бы yetmaydi. Qolmadi.
Bermadi, qarish 9 ta bu soz bittasini abben qilamiz 10 ta bitti yetmayapti. Bu bittani, qarochi, keyingi rolga roligimizda, qarochi. Takoy lyogki qoramiz. Botta mayli, avuk bilan kiyim olamiz. 157 bo'lsa halancha bor. Har kuni 10 yusidan almashtirganda ham chiqara olsa bo'ladi bitta. Так что birinchi o'rinda nimas bir narsa ekan. Так. Almashtiramiz, almashtiramiz. Qaysi bir narsa ekan birinchi? Bitta, по-моему. Mayli, kiyim olamiz. Avukda olamiz. Avukda bo'lgandan keyin, так, soch qolar ekan, mana bu sochimi nima bo'ladi bu? Ro'mol ekan, takoy. Suda avuk atakki jihatlari vashi bomba. Razrabochiklarga gap yo'q, cho'tki ishlangan. Bitta mashina suqib ketyapti. E'tiboringlar uchun rahmat, like, podpiska. Joningizga sog' bo'lsin. До встречи.